iqtidorli yoshlarni qo'llab quvvatlash ularning iste'dod va qobiliyatlarini ro'yobga chiqarishga ko'maklashish maqsadida ko'plab amaliy ishlar yo'lga qo'yilgan xususan chet el oliy o'quv yurtlari va ilmiy markazlarda malaka oshirish stajirovka o'tash magistratura va doktorantura dasturlari bo'yicha ta'lim olish uchun ochiq stipendiya tanlovlarini tashkil etib kelayotgan el yurt umidi jamg'armasi faoliyati bu borada tahsinga munosibdir kuni kecha viloyat hokimligi binosida ushbu jamg'arma tashabbuslari va ochiq stipendiya tanlovlarini targ'ib etishga bag'ishlangan uchrashuv tashkil etilib unda qariyb 500 yuz nafardan ortiq yoshlar qamrab olindi tafsilotlar navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan uchrashuvga umumta'lim maktablarida tahsil olayotgan bitiruvchi sinf o'quvchilari talaba yoshlar turli tashkilotlarning iqtidorli yosh kadrlari mustaqil tadqiqotchilar jalb etilib el yurt umidi jamg'armasining bu yilgi tanlov kvotalari ochiq tanlovda ishtirok etish tartibi va afzalliklari xususida ma'lumotlar berildi shuningdek zoom platformasi orqali tumanlar yoshlari ham muloqot jarayonlarini kuzatib o'zlarini qiziqtirgan savollarga oydinlik kiritib oldilar bugungi uchrashuvda olgan taassurotlarim judayam yuqori sababi ushbu uchrashuv ochiq muloqotga qurildi va bunda o'zimizni tashabbus takliflarimizni ham berdik jumladan termiz universiteti hududida stipendiya klubini bizning boshchiligimizda ochilayotganligi va bu stipendiya klubining asosiy yo'nalishlari davlat mukofotlariga nomzodlarni tayyorlash va xalqaro grantlarni yutish bo'yicha nomzodlarni tayyorlash ekanligi bunda elit umidi bilan to'g'ridan to'g'ri hamkorlik qilishni taklif qildim va bu ijobiy ma'qullandi bu albatta aynan mana shu jamg'arma vakillarining umuman olganda yurtimizda bo'layotgan islohotlarning ijobiy samarasi deb o'ylayman nasib qilsa kelgusi yillarda ana shu klub doirasida elit umida jamg'armasi stipendiatlari chiqishiga ishonch bildiramiz ma'lumot o'rnida keltirilishicha el yurt umidi jamg'armasining mamlakat ilmiy innovatsion salohiyatining eng muhim va tayanch bilimlarini yaratuvchi fanlar matematika kimyo biologiya va geologiya yo'nalishlarida ta'lim berayotgan ilmiy tadqiqotlar olib borayotgan amaliy faoliyat bilan shug'ullanayotgan iqtidorli va istiqbolli professor o'qituvchilar yosh olimlar ilmiy izlanuvchi va amaliyotchi mutaxassislar uchun joriy yilda 480 o'ringa mo'ljallangan ochiq stipendiya tanlovlari davom etmoqda el yurtim media jamg'armasi stipendiya tanlovlarida bugungi kunda aynan surxondaryo viloyatidan ishtirok etadigan yoshlarimizni qo'llab quvvatlash xorijiy tillarni puxta o'zlashtirgan xorijdagi nufuzli universitetlarga ta'lim olish istagida bo'lgan va vataniga shu hududiga ertaga iqtisodiyotini rivojlantirish uchun xizmat qilishni istaydigan yoshlarimizni izlab topish maqsadida aynan viloyatga mazkur o'quv seminarlarni tashkil qilishni rejalashtirganmiz ishonchim komil aynan jamg'armaning navbatdagi stipendiya tanlovlarida aynan surxondaryo viloyatidan munosib ishtirok etadigan nomzodlarni soni albatta ko'payadi O'zbekiston innovatsion rivojlantirishda muhim ahamiyatga ega bo'lgan fanlar yo'nalishida dunyoning eng ilg'or davlatlarida to'plangan boy ilmiy va amaliy tajribani o'rganish muhim sanaladi shundan kelib chiqib ulardan o'zbekistonning ta'lim va tadqiqot tizimida keng foydalanishga ko'maklashish uchun el yurt umidi jamg'armasi faoliyatini shu tarzda chekka hududlarda ham targ'ib etish ko'zda tutilgan